Iqtisodiy o'sish har qanday kompaniya uchun muhim ahamiyatga ega. Bu borada korxonalarni transformatsiya qilish eng maqbul yechimdir. U iqtisodiyotni jadallashtiruvchi institut sifatida ta'riflanadi. Mazkur tushunchaning naqadar ahamiyatli ekanligini bilish har bir mutaxassis uchun zarur. Shu maqsadda Olmaliq kon-metallurgiya kombinati rahbariyati tashabbusi bilan navbatdagi seminar-trening tashkil etildi. Korxona rahbar xodimlari bo'linmalar mutaxassislari uchun bo'lib o'tgan uchrashuvda Milliy texnologik tadqiqotlar universiteti MISIS'ning sanoat korxonalarida iqtisodiy boshqaruv fakulteti dekani Aleksey Mitenkov tomonidan boshqaruv transformatsiyasidagi o'zgarishlarni to'g'ri yo'lga qo'yish borasida muhim bilimlar berildi. Interaktiv usulda boshlangan seminarda ishlab chiqarish, xarid qilish, sotish va investitsiyaviy faoliyat samaradorligini, mahsulot sifatini oshirishga qaratilgan vazifalar taqdim etildi. Ularning majmui esa aynan transformatsiyadir. Tushuntirishlar davomida ishtirokchilar o'zgarishlar va ulardan yuzaga keladigan muammolarni, murakkab vaziyatlarda esa o'z-o'zini boshqarish texnikalari haqida bilib olishdi. Shunday mutaxassislar borki, keragidan ortiq harakat qilsa-da, o'sish juda sekin bo'ladi. Ammo puxta o'ylangan oz vazifalar orqali ham yaxshi natijalar olish mumkin. Ayni jihatlar boshqaruvdagi mutaxassislarga o'ziga xos tarzda taqdim etildi. Eng muhimi uchrashuv sohada yangi imkoniyatlar mavjudligini ko'rsata oldi. Ta'kidlash kerakki, aynan kompaniyani transformatsiya qilish korxonalarning xalqaro bozorda raqobatbardosh o'ringa ega bo'lishi, ular faoliyatida xususiy kapital ishtiroki, ochiqlik va shaffoflikka asoslangan zamonaviy korporativ boshqaruv tizimining yaratilishini ta'minlaydi.